Surxondaryo, Denov, Глазной, Totuvlik mahallada 3,5 sotik yer maydoni sotiladi. Mana, yo'lni ustidan shahardan kelishdi. Башня ni oldida, tegirmondan o'tgandan keyin ham bozordan 1,5 kilometr uzoqlikda. Hozir qolgan ma'lumotlar bilan tanishtiramiz. Mana bu yoq, mana bu ko'chadan kirib boradi. Mana bu tegirmonni yo'ldan o'tgandan keyin masjid ko'chasida, глазной liklar biladi. Mana, tomorqamizni holati. Mana shu eshikdan kirgan joyda ichkari kiramiz mana. Bu yog'i dokumenti 100%mi? Dokumenti 100%. Dokument qilgandan keyin pul bersalaringiz ham bo'ladi. Mana shu tomorqani 9 metrmi? 9 metr общий eniga olqissa 3,5 sotik tomorqa sotiladi-da. Глазной dan joy izlagan aka ukalarga. Narxi nechi puldan? Narxi 75 deyapti. 75 milliondan deyapmiz. Mana, tomorqamizni holati. To'la nomerlarni ayting qiziqqanlarga. 91. 91lik kodi bilan 972. 972 73. 73. 73 raqamlariga bemalol telefon qilaverasizlar.